Assalomu alaykum, ukalar. Bitta ukamizga sport bilan shug'ullanishlari uchun o'ng qog'ozdan juda chiroyli расцветка da komplekt лук qilib berganmiz. Ko'ringlar, rangini qaranglar. Такое mana bu tegi bo'ladi, komplekt bo'ladi bu. И shortigini ko'rsanglar bo'ladi. Orqasida ham mana logosi bo'ladi, orqa oldi bo'ladi logosi. Futbolkalarda ham mana shu boshqacha, okalar. Ko'ringlar, orqa oldi bir xil bo'ladi. И unga moslab mana oyoq kiyim qilib berganmiz. Bu ham sepilgan effektni bersa, bu ham mana такой sepilgan effektni beradi, okalar. Juda chiroyli лук bo'ldi. Kimga kerak bo'lsa, shunaqa original mahsulotlar Amerika, Kanada, Angliya, Yevropa, Yaponiyada bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Hammamizga shunaqa chiroyli kiyimlar kiyib, sport bilan shug'ullanib, sog'lom hayot kechirish nasib qilsin. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqa.